Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan har doim video Djaz va bugun biz sizlar bilan Karelevskiy bitva uchun bizlarga taqdim etilayotgan mana shu epikki qurollar va sovuq qurollar haqida gaplashamiz. Xabaringiz bor, mana shu sovuq qurollar haqida hozir YouTube'da har xil mish-mishlar, gap-so'zlar tarqalib ketmoqda. Va men sizlarga mana shu sovuq qurolning 200 uron berishi haqiqatga rostmi yoki yolg'onmi ushbu video lavhada birgalikda aniqlik kiritib olamiz do'stlar. Bu narsaga aniqlik kiritish uchun mana shu o'zimizda bor barcha mana shu legendarni bo'lmasa ham epikki qurol sovuq qurollar bilan KB'da o'ynab sinab ko'rildi. Mana shu o'zida yozilgan 200 uron ko'rsatgani bilan lekin 200 uron bermadi. Ba'zilarda esa 40 uron, ba'zida 50 uron Karelevskiy bitvada tushib, mana shu dushmanlarni ko'rganda ularga zarba berganimizda 200 emas, aksincha 40 yoki 50 uron olyapti. Но, do'stlar, mana shu именно на полуночная буря деген yashikdagi gaychka balkim razrabochiklarning ashibkasidir. Ko'pchilikning aytishi bo'yicha Karelevskiy bitvada 200 uron olyapti ekan. Ushbu narsani sinash uchun men sizlar bilan birgalikda mana shu yashikni ochib, gaychni kulishni olishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Bismillah, rahmon, rahim. Mana do'stlar ko'rib turganlaringizdek, уже mana birinchisiga birdan personaj tushdi. Personaj tushgan yaxshi, yaxshi, yomon emas. Oh. Yaxshi, yaxshi, legendarni qurol FR556 bo'ladi. Va uchinchisi karapishga chiqdi. Chota omadimiz kelmayapti shekilli. Sizler için dostlar yana harakat qilib ko'ramiz 360 CP ga. GHK için demek. Ey, kokteyl nima kerak? Shunaqa payt S36 ga balo bormi? Umuman mazza qilmam to'g'risi. Umuman mazza qilmam. Mayli, xavotirga o'rin yo'q do'stlar, mana shu ruletkamizdagi, ya'ni mana shu yashigimizdagi polnochnaya buriya yashikdagi gajni kluch haqiqatdan ham menimcha shu razrablarning ashibkasi bilanmi yoki haqiqatdan ham 200 damage oladimi Karelevskiy bitvada dushmanlaringizni urayotgan vaqtingiz har bir zarbaga 200 damagedan olyapti. Mana o'zingiz ko'rdingiz, ko'rib turibsiz. Buni hammasi roz, yolg'on narsa emas. Faqatgina mana shu gashni kluchni o'zigina 200 damage olyapti. Boshqa любой epik qurollar, samurayskiy mechmi, pichoqmi, boltami yoki dubinkami, ular 200 damage olmayapti. Men hammasini o'zim sinab ko'rdim. Demak do'stlar, xulosa mana o'zingiz ko'rdingiz. Video agar yoqqan bo'lsa, sizlardan like va podpiska so'rab qolaman. Sizlar bilan har doimgidek Djaz bo'ldi. Barchangizga rahmat.